Hammaga assalomu alaykum. Okey. Tillarni ko'rib chiqamiz. Bu haftaga nima qilsak bo'ladi tillarda? Shu narsani aytib o'tmoqchiman, o'zim fikrimman. Bizda Baysayt hali ham aktual. Men uchun aktual ko'rinyapti. Okey, buni olib qo'yamiz. Ko'rayotganinglardek range, bo'lni range-damiz. Atak o'zi savdo qilishi o'zi kerak emas. Oxirgi real internal external liquidity dami mavzusida juda bu yerda FVG dan reaksiya olganmiz. Уже narx bu yoqni yechib qo'yish kerak degan anu ssenariyda biz CRT'miz. CRT'da sell qidirishimiz, buy qidirishimiz kerak edi. Вот bizda buy CRT beryapti. Men buni buy CRT deb olaman. Bu weekly low bo'ladi. Okey. Kichkina time frame ko'rinadigan qilamiz. Daily ga kiradigan bo'lsa, bizda вот bu target nuqta low da olganmiz. Daily da ham irrelevant reaksiya olganmiz. Вот reaksiya olib ketamiz. Mamutga o'tga tortadigan bo'lsa, o'tga to'g'ri keladi. Idealni. Okey, buni bu yerga qo'yib qo'yamiz. Bu yerda ketishidan oldin likvid yechib ketgan. Bu ham bitta tasdiq. Idealni PDRlarga hurmat qilib, Baysaytga chiqib ketaman degan anunda vohimada ketyapti. Okey. Dailyda OB desak ham bo'ladi bu yoqda. Endi tasdiq qidiramiz-da o'zimiz uchun. Okey. Keyin weeklyda CRT ko'rdikmi? Dailyda ham CRT bor bizda. Yana bitta confirmation. Bu daily low bo'ladi. Okey. Mana shu weeklyda CRT ko'rasizlarmi? Dailyda ham CRT qidirishinglar kerak. Dailyda ham CRT bo'lsa, H4da CRT qidirib, M5 bang'ir-bong'ir duzelka ochurasizlar. Okey, H4 kiradigan bo'lsa, H4da bizda gapdan reaksiya bor. Gapdan idealniy reaksiya bor albatta. Bu yerda ham kechaga holat, kecha normal yurib berdi. Keyin meni o'ylantirayotgan narsa mana bu FVG. Mana shu FVG ni yorsa, dakansa buy ishlasa bo'ladi. Qatgacha общий target nuqtagacha. Lekin men unchalik sabrli deya olmayman o'zim, o'shaning uchun H1 ga kiraman-da. Okey, weekly low. Weekly low bo'lgandan keyin bizda gapdan reaksiya. O'sha gap. Keyin bizda OT-dan reaksiya oldi. Вот. OT-dan reaksiya olganimizdan keyin вот men OT ga qaytdi, reaksiya olamiz. Reaksiya olganimizdan keyin bizda bu yerda BPR bor. BPR FVG bitta nuqtaga kelib qo'ygan, BPR bo'ladi bizda. Okey. Bugungi target nuqta bu yoq bo'ladi. Bugungi target nuqta today target 8 qo'yishim teta qo'yildi. Sorry. Ideya mana bunaqa. Narx qaytishini kutamiz. Bang'ir-bong'ir tiqib ketsa bo'ladi. Keyin общий target nuqta bu haftaga oladigan bo'lsa, hayda menimcha bu hafta chiqishga aql etmaydi. Общий hayga bu hafta chiqishga aql etmaydi. O'shaning uchun biz bu yerda CRT ko'ramizmi? Weeklyda o'shani 50% gacha движение qilib ko'rsak bo'ladi. Вот. Weekly 50%. H1 kiradigan bo'lsa, bizda bu nuqta, вот mana bu nuqta. Da bu yerda hech qanaqa Baysaytlar bo'lmasligi mumkin, lekin bizda 50% bor. Target nuqtada bosib bo'ladi. Bugun menimcha bugun chiqib qo'ysa kerak. Ya bugun chiqishga aql etmaydi, ili ko'ramiz. Shunaqa ssenariy, короче,
BPR ga harakat yoki mana bu FVG ga tushishligi mumkin. Shu yerdan harakat kutamiz. Harakat qilgandan keyin first move'ni skip qilib, ikkinchi second move'dan divisioniyani bang'ir-bang'ir 1/3 tek olib chiqib ketamiz xudo xolasa. Вот, bizda target nuqtalar bu yo, bu yo. Ashuna gap. Okay. Пока. Charchamanglar.